assalomu alaykum barchaga kanalimga ge, xush kelibsiz kanalimda mehmon bo'lsangiz подписаться bo'lib qo'ng'iroq tugmachasini bosib like bosishni unutmang bugun biz sizlar bilan hammaning nozik tomoni bo'lgan biskvit tayyorlashni o'rganamiz aynan shu retseptda biskvitinglar doim o'xshab chiqadi va ideal bo'ladi bu biskvit tekis oralari oppoq bo'lib judayam chiroyli ko'tarilib chiqadi va judayam oson tayyorlanadi biskvit uchun ishlatilgan masalliqlarning to'liq miqdori youtube kanalimda video ostida opisaniyada qoldirilgan birinchi bo'lib tuxumimizani oqini salg'idan ajratib olib tuxumimizani oqiga bir chimdim tuz solib yaxshilab mikserda mikserlab olamiz mikserlashda bemalol qo'l mikserida yoki vizbivalkada viзбивать qilib olsanglar bo'ladi bemalol aynan shunaqa mikser bo'lish shart emas hammasida ham juda ham zo'r bo'lib o'xshab chiqadi oppoq ko'pik holatiga kelguncha mikser qilib olamiz faqat e'tibor berishingiz kerak bo'ladi mikser qiladigan idishinglar va venchikilar toza yog'siz quruq bo'lishi shart va tuxumimiz az mana shunaqa oppoq ko'pik bo'lgach shakarimizni oz ozdan solib mikser qilishda davom etamiz video tezlashtirilganligi uchun hamma harakatlar juda judayam tez ko'rinyapti mana shunaqa shakarlari to'liq erib ketguncha ikki uch daqiqa mikserlab olamiz va shunaqa qattiq holatga kelishi kerak bo'ladi endi boshqa idishimizda tuxumimizni sarig'iga shakar o'simlik yog'i suv solib yaxshilab venchik yordamida bir daqiqacha aralashtirib olib ko'pirtirib olgan tuxumimizni oqiga ehtiyotkorlik bilan aralashtirib olamiz tuxumimizni oqi mana shunaqa holatga kelib oldi endi buni venchik yordamida yoki silikon лопатка yordamida aralashtirib olamiz va juda ham ehtiyotkorlik bilan aralashtiringlar manda aytib o'tganimdek video tezlashtirilgan ehtiyotkorlik bilan pastdan tepaga harakat bilan to'liq aralashtirib olamiz va unimizni elakdan o'tkazib, hammasini birdaniga elakdan o'tkazib solib yuboramiz разрыхлиtelь vanilin sovoramiz va xuddi tuxumni oqini sarg'i bilan aralashtirgandek uni ham ehtiyotkorlik bilan aralashtirib yuboramiz bu yerda videoni tezlashtirmadim sizlarga to'liq tushunarli bo'lsin deb mana shunaqa ehtiyotkorlik bilan hamma unimizdan aralashtirib yuborishimiz kerak bo'ladi tez harakat qilib yuborsak tuxumimizni oqi qo'tirib qolishi mumkin shuning uchun ehtiyotkorlik bilan harakat qilishimiz kerak bo'ladi mana shu venchikda aralashtirganimizda biskvitimiz cho'kib qolmaydi mana biskvit xamirimiz tayyor bo'ldi unlari to'liq aralashib ketdi endi qolipimizga biskvitimizni xamirini solib tagiga falga kiydirib oldim qolipimni qolipimning kattaligi o'ttiz ikki santimetrga yigirma sakkiz santimetrlik qolib endi tekislab chetlarini oz shunaqa ko'tarib chiqamiz o'shanda biskvitimiz tekis ko'tarilib chiqadi tagiga falga qo'yganimiz sababi pishayotganda kuymaydi endi buni oldindan qizdirilgan bir yuz sakson gradusli duxovkada qirq besh ellik daqiqada pishirib olamiz va shu tarzda tilla kirib pishib chiqadi pishganini shpajhka yordamida tekshirib olamiz shpajhkamiz quruq, toza chiqsa pishgan bo'ladi va xuddi shunaqa tarzda o'girib sovutib olamiz shunda cho'kib qolmaydi biskvitimiz mana biskvitimni tagini o'girib to'liq falgasidan oldim va tegi mana shunaqa tekis bo'lsa hech qachon cho'kib qolmaydi balandligi o'n santimetr bo'lib chiqdi shunaqa yumshoq bosganda ham cho'kib qolmaydigan chetlari tekis biskvitimiz tayyor bo'ldi tayyorlab ko'rishinlarni tavsiya qilaman hammada o'xshab chiqadi degan umiddaman videomiz yoqqan bo'lsa layk like va komentariyalar bilan qo'llab quvvatlashni unutmang videoni do'stlaringizga ham ulashing ularga ham foydali bo'ladi degan umiddaman